Allohning fazli marhamati bilan bugun sizlar bilan boshlamoqchi bo'lgan yangi darsliklarimizning mavzusi shariatda man qilingan nikohlar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallohu sallam ala rasulihil amin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma islih lana niyyatina va zurriyyatina va husn khitamana ya arhamar rohimin. Amma ba'd. Shariatda man qilingan nikohlar haqidagi darsimizni davom ettiramiz. Shariatda man qilingan nikohlardan biri musulmon kishi kofira mushrika bo'lgan ayolga uylanishi. Shariatimiz mu'min kishiga Alloh subhanahu taolaga iymon keltirmaydigan, Alloh subhanahu taolaning payg'ambarlaridan biron bir payg'ambarga iymon keltirmaydigan, Alloh subhanahu taolaning kitoblaridan biron bir kitobga iymon keltirmaydigan kofira yoki mushrika ayollarga uylanishni man qilgan. Xo'p, bu mavzuga taalluqli 5ta masalaga to'xtab o'tamiz. Birinchi masala musulmon kishining kofira ayolga uylanishining hukmi. Ikkinchi masala musulmon kishining ahli kitoblardan bo'lgan ayollarga uylanishining hukmi. Uchinchi masala muslima ayolning kofir kishiga nikohlanishining hukmi. To'rtinchi masala musulmonlar va kofirlar orasida nikohning harom qilinishi hikmati. Beshinchi masala er xotinning biri musulmon bo'lib boshqasi kofir bo'lsa nikohning hukmi nima bo'ladi? Shu 5ta masalaga to'xtab o'tamiz biiznilloh. Demak, birinchi masala musulmon kishining kofir ayolga uylanish hukmi. Butun ulamolar ittifoq qilishgan, musulmon kishi biron bir samoviy dinga iymon keltirmaydigan ayolga, kofira, mushrika bo'lgan ayolga uylanishi harom ekanligiga ulamolarning barchasi ittifoq qilishgan. Ayol kishi butparast bo'lsa yoki majusiy bo'lsa yoki biron bir dinga iymon keltirmaydigan ateist bo'lsa, ularni hammasiga uylanishlik harom ulamolarning ittifoqi bilan. Bunga dalil Alloh subhanahu taolo Baqara surasida aytadiki: "Vala tankihul mushrikati hatta yu'min. Vala amatu mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum." Mushrika ayollarni to iymonga kelmagunlaricha nikohingizga olmang dedi Alloh subhanahu taolo. Shubhasiz la amatun mu'mina mu'mina bo'lgan cho'ri ayol khayrun min mushrika mushrika ayoldan yaxshiroqdir. Walau a'jabatkum garchi bu mushrika ayol sizlarni ajablantirsa ham sizlarga yoqsa ham deyapti. Demak, oyat vala tankihul mushrikat mushrika ayollarni nikohingizga olmang dedi. Qachongacha? Hatta yu'minna to iymon keltirmagunlaricha dedi. Demak, biz hozir vaqtinchalik nikoh harom bo'lgan ayollar haqida o'tyapmiz. Demak, kofira ayol, mushrika ayolga mu'min kishi uylanishligi vaqtinchalik harom, qachongacha? To iymon keltirguncha. Iymon keltirarkan, keyin uylanish halol bo'laveradi. Imom Bag'aviy rahimahulloh tafsirlarida mana shu oyatni nozil bo'lish sababi haqida quyidagi qissani zikr qilgan. Abu Marthad al-Ghanawi radiyallohu anhu ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkaga yuboradi. Makkaga yuboradi li yukhrija minha nasan min al-muslimin sirra. Ba'zi musulmonlarni yashirincha Makkadan olib chiqib ketishlik uchun Abu Marthad al-Ghanawi radiyallohu anhu ni Makkaga yuboradi. فلما قدمها سمعت به امرأة مشركة يقال لها عناق. Makkaga kelgandan keyin Anaq degan ismli bir ayol Abu Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu kelganligini eshitadi. Wa kanat khalilatahu fil jahiliyya. Jahiliyatda o'ynashi bo'lgan. Abu Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu islomga kelmasdan oldin o'sha ayol o'ynashi bo'lgan. Fa'atathu wa qalat ya Abu Marthad ala takhlu? Kelib turib, ey Abu Marthad, men bilan xoli qolmaysanmi dedi. Faqala laha wayhaka ya anaq innal islam qad hala baynana wa bayna zalik. Xolinga voy bo'lsin. Voy anoq dedi. Islom bu narsani harom qildi dedi. Qissani ba'zi lafzlarida innal islam harrama ma kana fil jahiliyya. Islom bu jahiliyatda qilib yurgan ishlarimizni hammasini harom qildi deb javob beradi. Shunda u ayol aytadiki, fahallak anta tazawwaja bi? Unda uylanib qo'ya qolmaysanmi dedi. Ya'ni bu aloqa harom bo'lsa, menga uylanib qo'ya qolmaysanmi dedi. Qala na'am, walakin arji ila rasulillahi sallallohu alayhi vasallam fa astamirahu dedi. Ha, bo'pti dedi, lekin rasulullohdan oldin maslahat olay dedilar. Rasulullohdan maslahat olay, keyin ko'ramiz dedi. Faqolat abi tatabarram. Shunda ayol aytdiki, mendek ayolga norozilikni izhor qilyapsanmi deb turib, summa istaghathat alayhi fa darabuhu darban shadidan deydi. Keyin
müşriklerden onu karşısına yardım sorup durup ne kıldı? Da duayı soludu. Müşrikler gelip Ebu Mesed el-Ganavi radıyallahu anh'ını dopaslap geçti. Sümme hallu sebilehu ki öz yolu koyu varıştı. Felemma kada hacetehu bi Mekke ve sarafe ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem a'lemehu billezî kâne min emrihi ve emri anak. Ebu Mesed el-Ganavi radıyallahu anh'ı Mekke'de gelin işini bitirip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ini aldılar ki borgandan ki bugün vakıyana ayeti verdi. Şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karat beytiler ki ya Resulullah ayahillu li en etezevvecehe ya Resulullah şu ayırga üylenişim halal mı? Dip sonra gendi. فَاَنْزَلَ Teala ve la تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ Allah subhanahu ta'ala müşrike ayarlarını nikahınızı almayınız ta iman ki türgünçe degen ayet nazil buldu deyilgen. Bu İmam Bagavi rahmetullah'ın tefsirinde keladı. Başka müfessirlerim, Kurtubi rahmetullah ve Tabari rahmetullah başka müfessirlerim zikir kıyan bu kıssanı. İmam Kurtubi rahmetullah öz tefsirinde aytadı. وكان الكفار يتزوجون المسلمات والمسلمون يتزوجون المشركات. İslam'ın evvelinde kafirler Müslüman ayollarla evlenişerdi, Müslümanlar ise müşrik ayollarla evlenişerdi. ثم نسخ ذلك في هذه الآية ki İslam'ın evvelindeki bu hüküm mana bu ayet bilen mensuh buldu. Kaysi ayet bilen? Mümtehane suresindeki ve la tumsiku bi isamil kawafir. Kafir kadınlarını nikahınızda üşlep durmayınlar degen ayet bilen mensuh bugen, bunu caizliği de yaptı İmam Kurtubi rahimahullah. Şunda, mene şu ayet nazil bugen de فَطَلَّقَ عُمَرُ بْنُ الْخَطَّابِ حِينَ اِذِنْ اِمْرَأَتَيْنِ لَهُ بِمَكَّ مُشْرِكَتَيْنِ Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu şu ayet nazil bugen peytte kul aslidagi ikide müşrike ayalını cevabını verdiler, talahını verdiler de yaptı. İkinci mesele, Müslüman kişinin ahli kitablardan bugen ayallarga üylenişinin hükmü. Ahli kitab deganimizdan kimni ko'zda tutyapmiz? Nasroni yoki yahudiy bo'lgan ayollar. Demak, musulmon kishini yahudiya yoki nasroniya bo'lgan ayolga uylanishning hukmi nima? Aslida musulmon kishi yahudiy ayolga yoki nasroniy ayolga uylanishligi joiz. Bunga dalil Maida surasining 5-oyati. Alloh subhanahu taolo aytadiki, "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat" وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن يعني والمحصنات من المؤمنات عفيفة بغن مؤمن أيالر والسزدان ألدن كتاب بيرلغن لردن عفيفة بغن لر özlerine حرمدن تيادغن afife bo'lganlari, pokiza bo'lganlari sizlarga halol qilindi, deyapti Alloh subhanahu taolo. Oyatdagi muhsonaning ma'nosi zinodan o'zini tiyadigan afife ayollar. Alloh subhanahu taolo Maida surasida mu'minalardan afife bo'lganlari, zinodan o'zini saqlaydigan afife bo'lganlari va sizlardan oldin kitob berilgan ayollardan, ya'ni ahli kitob bo'lgan ayollardan afife bo'lganlari sizlarga halol qilindi deyilyapti oyatda. Shu oyatga ko'ra, demak aslida ahli kitobdan bo'lgan ayolga musulmon kishi uylanishligi joiz. Imom Tabari rahimahulloh tafsirida Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan naql qilib aytadiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytgan ekanlar: "Wa la tankihul mushrikati hatta yu'minna" آياتاً أقترب ثم استثنى نساء أهل الكتاب فقال والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب الله سبحانه وتعالى مشركة آياتنا نكاح إنجز علم إنجز دبترب كم أولادنا كم استثناء قلت ديابت أهل الكتاب بقى آياتنا استثناء قلت مايدة سورة ستة والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب آيات بلان أهل الكتاب بقى آياتنا استثناء قلت يعني بلاغة أولانس جائز ديابت وطبري رحمه الله أزن تفسير ده يعني أكرم رحمه الله حسن البصري rahimahullohdan naql qiladi. Ular aytishgan ekanki, "Va la tankihul mushrikati hatta yu'minna" oyati fanusixa min zalika nisa'u ahli alkitab ahallahunna lil muslimin. Ya'ni bularning orasidan ahli kitob bo'lgan ayollar xoslangan, nasx qilingan degani bu yerda salaflarni, sahoba tobiinlarni nazdida nasx kalimasi xoslash ma'nosida ham ishlatilgan. Aslida yahudlarda ham shirk bor. Nasoralarda ham shirk bor. Aslida nasorolar ham mushrikka yotadi. Lekin Baqara surasidagi "Va la tankihul mushrikat"
mushrika ayollarga uylanmangizlar degani ahli kitobdan bo'lmagan mushrika ayollarga uylanmangizlar, shularni nikohingizga olmangiz degan ma'noda. Tushunarlimi? Ammo ahli kitobdan bo'lsa bunga Oida surasidagi oyatda ruxsat berilyapti. Lekin sharti afifa bo'lishlik sharti bilan. Shuning uchun Ibn Kasir rahimahulloh tafsirda aytadiki, va huwa qawlul jumhur. Bu oyatdagi muhsonani ma'nosi zinodan o'zini tiygan afifa ayollar ekanligi bu jumhur ulamolarning so'zi deydi. Xo'p, shunga ko'ra shariatdagi asl hukm musulmon kishi ahli kitobdan bo'lgan ayolga uylanishi joiz, hatto ba'zi sahobalar ham ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylanishgan. Usmon radhiyallohu anhu ning nasroniy ayolga uylanganligi kelgan. Talha ibn Ubaydillah radhiyallohu anhu ning ham nasroniy ayolga uylanganligi kelgan. Hudayfa ibn Yaman radhiyallohu anhu ning yahudiy ayolga uylanganligi kelgan. Ularning hammasi sobit. Lekin ulamolar ahli kitobdan bo'lgan nasroniy yahudiy ayollarga uylanish joiz deyishlik bilan birga uylanmagan avlod deyishadi. Buni mutaqaddim ulamolar ham aytishgan, ayniqsa hozirgi zamon ulamolarimiz buni yanada qattiqroq ta'kidlaydi. Hozirgi zamonda ahli kitobdan bo'lgan ayollarga iloji boricha uylanmaslik kerak deyishadi. Ibn Qudama rahimahulloh ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylanishlik joizligini bayon qilib bo'lgach aytadiki, "Iza thabata hadha fal-aula alla yatazawwaja kitabiyya" deyapti. Ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylanmagan afzalroq deyapti. Nimaga? "Li'anna Umara قال للذين تزوجوا من نساء اهل الكتاب طلقوهن" chunki Umar radhiyallohu anhu ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylangan sahobalarga qaratib ayollaringizni taloqini beringlar degan. Ayollaringizni taloqini beringlar degan. Fatallaquhunna illa Hudayfa. Hammasi taloqini bergan. Umar radhiyallohu anhu ning gapiga kirib, hammasi taloqini berdi illa Hudayfa radhiyallohu anhu taloq bermagan ayolga. Faqala lahu Umar talliqha. Umar radhiyallohu anhu Hudayfa radhiyallohu anhu qaratib taloqini ber degan. قال تشهد انها حرام يا حذيفه رضي الله عنه هيت حرام demoqchimisan dedi قال هي جمره dedi حرام demoqchimasman lekin bu cho'g' dedi bu cho'g' dedi talliqha talog'ini ber dedi قال تشهد انها حرام ikkinchi marta takrorladi حذيفه رضي الله عنه حرام demoqchimisan deganda قال هي جمره حرام deyolmayapti Umar رضي الله عنه Alloh taolo halol qilgan narsani harom deb ochiq aytmayapti lekin bu cho'g' dedi Keyin Hudayfa radhiyallohu anhu aytdiki, "Qad alimtu annaha jamra, walakinnaha li halal" dedi. "Bilaman cho'g, lekin halol ku" dedi. Hudayfa radhiyallohu anhu. "Falamma kana ba'du tallaqaha." Keyinchalik ba'bir Hudayfa radhiyallohu anhu yahudiya bo'lgan ayolini taloqini bergan. "Faqila lah, ala tallaqtaha hina amaraka Umar?" Osha Umar radhiyallohu anhu taloqini ber degan paytda taloqini berib qo'ya qolmadingmi? Deyishganda aytgan ekanki, كرهت ان يرى الناس اني ركبت امرا لا ينبغي لي يعني odamlar meni harom ish qilib yurgan ekan degan o'yga borishlarini istamadim degan. Ya bu joiz narsa edi. Umar aytganligi uchun hozir men taloq qo'yargan bo'lganimda o'sha paytda go'yoki odamlarning ko'zini oldida men nojoiz ish qilib yurganman-ku. Umar radhiyallohu anhu aytgandan keyin javobini berib yorgan deb bo'ldim. Shu odamlar shu o'yga bormasligi uchungina taloqni bermovdim. Deb lekin baribir keyinchalik taloqni bergan dedi. Ibn Qudama rahimahulloh mana shu qissani zikr qilib bo'lib ortidan aytadiki va li annahu rubbama mala ilayha qalbuhu fa fatanathu deyapti. Ehtimol o'sha ayolga qalbi moyil bo'lib turib dinidan chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Rubbama kana baynahuma waladun fayamilu ilayha deyapti. Gohida esa orada farzand bo'lib qolsa shu farzand sababli ham ayoliga moyil bo'lib qolishligi mumkin deb shu sabablarga ko'ra uylanmagan avlod deyapti Ibn Qudama rahimahulloh. Lekin yuqoridagi qissadan Umar radhiyallohu anhu kitobiy ayollarga uylanishlik, ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylanishlik harom degan e'tiqodda degan narsa tushunilmaydi. Bunga dalil Imom Tabariy rahmahulloh tafsirida Umar radhiyallohu anhu da naql qilib aytadi. Qala Umar al-muslimu yatazawwaju an-nasraniyya va la yatazawwaju an-nasraniyyu al-muslima. Umar radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, musulmon kishi nasroniy ayolga uylana biladi. Lekin nasroniy kishi muslima ayolga uylana olmaydi degan ekanlar. Demak bu ochiq dalilki Umar radhiyallohu anhu ahli kitobdan bo'lgan ayolga uylanish joiz deb biladi. Buni harom demaydi. Ya'ni bu Alloh subhanahu taoloning so'ziga qarshi chiqish emas. Lekin nima uchun unda yuqorida qissada qolgan sahobalarga qaratib taloqini beringlar dedi? Tabariy rahimahulloh uni
sababını bayan okumaya yaptı ki ve innema keriha Umaru li Talha ve Hüzeyfe rahmetullahi aleyhim nikahal yahudiyye ve nasraniyye hazaran min en yehtediye bihim en nasu fi zalik fe yezhedu fil muslimat diye. Umar radıyallahu anhu, Talha radıyallahu anhu, Hüzeyfe radıyallahu anhu malar yakarata ahli kitaptan bugün ayarlarının talağını veriler degen peytte nimene maksat kigen şu adamlar şulagi ilgeçip durup Müslüman ayollarını koyup durup Nasrani ayollarga uylanışlık, köpeyip gitmeslik maksadı da yine kaytargan. Haram degen itikattan kaytargan mas demokçı. Kale Abdullah ibn Ahmed, Seeltu abi anil muslim yetezevvecun nasrani evil yehudiye. Abdullah, İmam Ahmed'in oğulları Abdullah, vatamdan soradım dedi. Müslüman kişi Nasrani ayolga, yok Yahudi ayolga uylanışı oladı mı? Uylanışı caiz mi? Dip soradım deyipti. Fakal, ma uhibbu an yefa'le zalik. Ya bu işte kılıçını kahlamayayım. Yakışmaz. Yani Müslüman kişi bu işte kılıçı yakışmaz. Fe in fe'ale fakat fe'ale zâlike bi'adu ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Mabada kimdir üylense sahabelerden üylengenler bu gen. Yani bu narsa asıl caiz demek istiyor. Lakin başıdan ne dedi? Ma uhibbu an yefe'ale zâlik. Bu işte kılıçını kahlamayayım. Yaktırmayayım dediler. Şunga göre ulamalar ayetişedi ki eğer ki asıl hüküm Müslüman kişi ahli kitaptan bugün ayarlarla uylanışı caiz bu sehen khasaten hazırki zamanda mutlaka bu nersege kul urmageni makul deyişken ulamalar. Bir kança sebepke göre. Birincisi Allah subhanahu wa ta'ala kitabı ayarlarla uylanışlıkta nimeni şart kıldı? Afife buluşlarına şart kıldı. Galiben küfür diyarlarda bugün Nasrani ayarlarla ki Yahudi ayarlarda bu sıfat tapılışı kıyın. Nadir cüde hem. Afife bugünün tapışlık. Nadir. İkinciden, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tevhidde bugün muslime ayarlarını arasından dindar bugünü adab ahlakı güzel bugünüge uylanışken ne kıldı? Targıp kıldı. Onu dedi şu nersege. Yani kişi baba da Yahudi ya ki Nasrani ayarlıge uylense yertekün ferzand görse, kendi kılıp ferzandını Allah'a iman getirmeyi diyen müşrike bugün ayarlıge teşlep getirdi. Galiben künni ekserini erkek kişi üyün taşkarıda ötküzedi. Bala çakasını kim terbiyeleydi? Üyüdeki ayol terbiyeleydi. Kendi kılıp indi kişi özünü ferzandını Allah'a iman getirmeyi diyen Yahudi ya ki Nasrani ayarlarını koluge tapşırıp getirdi. Bu tarafıyan var deyişken. Üçüncü deyen galiben küfür diyarlarda Yahudiye ya ki Nasrani ayarlıge üylengenler öşe devletini kanunuge muvafık nemekladı, üylenedi. Galiben küfür devletteki kanunlar hemesi ayolun hakkını raya kılışadı ular. Baba da irtekunu niza çıkıp olsa ayol kişi bir moral ballarını alıp nime kılış mümkün ailenin bozup geçişlik ayol kişinin kolu da. Bütün hukuklar şu tarafta. Demek irtekunu hasaten arada ferzant bula diyen olsa ferzantını ayol özünü dinde terbiye kılaman dese küfür diyorlar da hemen imkan şu ayolun kolu da. Demek kişinin ferzantları ertekünü küfürde yok ki öşe nasranilikte terbiyelerin kalışlığa nime buluşu mümkün, sebep buluşu mümkün, hazır caiz deb etediyen bu sebebi. Mesela bazı diyarlarda kanuni ravişte mesela çirkoge barışlığı şart kılınken buluşu mümkün. Yok ki ayol kişi öşe özünün ferzantlarını yok nasrani dinde terbiyeleyemen deb durup çirkoge yok ki başka gel bir işi mümkün. Şüphe ette er kişi nime kılamaya kaladı, iş nerse kılamaya kaladı. Bu masalaga qadimgi ulamolarning o'zi ham ishora qilib ketishgan. Tabariy rahimahulloh tafsirida aytadi: "Fa nikohu haroilil muslimin va ahli kitob halolun lil mu'minin." Ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylanish musulmonlar uchun halol dedi. Lekin so'zining davomida nima dedi? Aytadiki: "Ba'da an takuna bi mawdi'in la yakhafu an-nakihu fihi ala waladihi an yujbara ala al-kufr." Lekin qachon halol bo'ladi? Nikohiga oluvchi kishi, uylanayotgan kishi ertakuni farzandi kufrga majburlanishligidan qo'rqmaydigan joyda bo'lsagina halol bo'ladi deyapti. Lekin farzandi ertakuni kufrga majburlanishligidan xavf bo'ladigan bir holatda bo'lib turgan bo'lsa, nima tushuniladi? Unday holatda ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylanish halol bo'lmaydi degan narsa tushunilyapti. Shuning uchun ayniqsa hozirgi zamonda mana shu yuqoridagi aytib o'tgan sabablarga ko'ra musulmon kishi ahli kitobdan bo'lgan ayollarga uylanmagani ma'qul. Bu narsalarni tark qilganligi afzal. Kim Alloh uchun biron bir narsani tark qiladigan bo'lsa, Alloh taolo undan ko'ra yaxshirog'ini evaz qilib beradi.
Üçüncü məsələ, Müslimə ayalının kafirgə nikahlanışlıqının hükmü. Müslimə ayal kafir kişigə turmuşga çıxışının hükmü nima? Ulamalar icma qilishgan. Müslimə ayal biron bir kafir kişigə turmuşga çıxışı caiz emas. Nə əhli kitab olsun, nə əhli kitabdan başqası olsun, farqı yox. Yəni butparast boladımı, ateist boladımı, nasroniy bo'ladimi, yahudiy bo'ladimi, muslima ayol islom dinida bo'lmagan boshqa bir kishiga turmushga chiqishligi qat'iyan shariatimizda harom qilingan. Bunga to'rtta dalil zikr qilamiz. Birinchi dalil. Alloh subhanahu taolo Baqara surasini 221-oyatda aytadiki, "Va la tunkihul mushrikina hatta yu'minu." Mushriklar iymonga kelmagunicha qizlaringizni, mu'minalarni ularga nikohlab bermangiz. Mushriklar iymonga kelmagunicha mu'minalarni ularga nikohlab bermangiz. Wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walau a'jabakum. Mu'min bo'lgan qul afzalroq mushrik bo'lgan kishidan, agarki o'sha mushrik sizlarni ajablantirgan bo'lsa ham, deyapti Alloh subhanahu taolo. Demak, bu oyat ochiq-oydin mushrik bo'lgan kishilarga mu'mina ayollarni nikohlab qo'yishlikdan qaytaryapti. Ikkinchi dalil. Mumtahana surasining 10-oyati. Alloh subhanahu taolo aytadiki, "La hunna hillul lahum va la hum yahilluna lahum." La hunna hillul lahum. Mu'mina ayollar kofirlarga, mushriklarga halol emas, va na mushriklar mu'mina ayollarga halol emas dedi. Ibn Kathir rahimahulloh tafsirida aytadiki, "Hadihi al-ayatu hiya allati harramat al-muslimat 'ala al-mushrikin" deydi. Mana shu oyat muslima ayollarni mushriklarga nikoh qilishligidan harom qilgan oyat mana shu bo'ladi deganlar. Va qad kana jaizan fi ibtida'i al-islam, lekin bu islomning avvalida joiz edi. Muslima ayol mushrikka tegishi yoki mushrik bo'lgan kishi muslima ayolni olishligi bu islomning avvalida joiz edi. An yatazawwaja al-mushrikul mu'mina. Mushrik mu'mina ayolga uylanishligi islomning avvalida joiz edi, deyapti. Wa li hada kana Abu al-As ibn al-Rabi' tazawwaja ibnata an-nabiy sallallohu alayhi wasallam Zainab. Shuning uchun Abu al-As ibn al-Rabi' nabiy sallallohu alayhi wasallamning qizlari Zainabni nikohiga oldilar. Mushrik holatida radiyallahu anha wa qad kanat muslima wa huwa ala din qawmihi. Zainab radiyallahu anha musulmon bo'lgan o'sha paytda, Abu al-As ibn al-Rabi' esa mushrik bo'lgan. Mushrik bo'la turib Zainab radiyallahu anhani nikohiga olgandilar, lekin bu islomning avvaldagina joiz bo'lgan. 3-chi dalil. Alloh subhanahu va taolo Niso surasida aytadiki, "Wa lay ja'ala Allahu lil-kafirina 'ala al-mu'minina sabila." Alloh hargiz kofirlarga mu'minlar ustidan yo'l bermaydi. Ya'ni hech qachon Alloh subhanahu va taolo kofirlarni mu'minlardan ustun qilib qo'ymaydi, deyilyapti oyatda. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadiki, "Al-islamu ya'lu va la yu'la alayhi." Islom oliydir, va la ya'lu alayhi, islomga hech narsa oliy kelmaydi. Ya'ni islom ustundir, boshqa hech narsa islomdan ustun bo'lmaydi deganlar. Xo'p, bu qanday dalil bo'ladi? Kofir kishi, mushrik kishi mu'mina ayolga uylanishlik joiz emas ekanligiga qanday dalil bo'ladi? Oilada kim boshliq, kim ustun? Er ayoldan ustun bo'ladi. Agar kofir kishi mu'mina ayolga uylanishi joiz deydigan bo'lsak, kofirni muslimadan ustun qo'yib qo'yayotgan bo'lamiz. Bu esa yuqoridagi dalillarga ko'ra joiz emas deymiz. Alloh subhanahu taolo erni sayyid deb atadi. Yusuf surasida "Va alfa ya sayyidaha ladal bab." Demak, er ayolga nisbatan sayyid. "Va alfa ya sayyidaha ladal bab." Nabiy sallallohu alayhi vasallam ayol kishini erini qo'l ostida go'yoki asira dedi. "Ittaqulloha fin nisa fa innahunna awanin indakum" dedi. Ya'ni ayollar borasida Allohdan taqvo qilinglar, zero ular sizlarni qo'l ostingizda bir asiradir. Go'yoki bir asrga tushgan kishilik hisoblanyapti. Qarang, er sayyid bo'lsa, ayol erni qo'l ostida xuddi asiradek bo'ladigan bo'lsa, endi kofir kishi ayolga uylanaveradi desak, go'yoki musulmon bo'lgan ayolni kofirni qo'lida asiradek va kofir kishini esa musulmon ayolga nisbatan bir ustun qo'yib, sayyid qilib qo'ygandek bo'lib qolamiz.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı ya'lu ve la yu'la aleyh. Yani İslam üstündür. Hiç neresi de İslam'ı üstün kemiyet dedi. Törtüncü delil icma. İmam Kurtubi rahmahullah tafsiri de ayet dedi ki وَاَجْمَعَتِ الْاُمَّةُ عَلَى أَنَّ الْمُشْرِكَ لَا يَطَعُ الْمُؤْمِنَةَ بِوَجْهِنْ. Bütün ümmet icma kılışken müşrik kişi mümine ayolga yakınlık kılışlığı caizmez. Törtüncü mesele. Müslümanlar ile müşrikler arası da nikahının men kılışlık hikmetini mi? Demek üçün şeriatımız Müslüman kişi kafirge ülenişliğini ya ki kafir kişi Müslüman ayolga ülenişliğini haram kıyken. Bunu illetini Bakara suresindeki ayette devamı bayan kıladı. Allah subhanahu wa ta'ala وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ Müşrike ayarlarını nikahınızı almayınız. وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ Müşrik bugün ayarlarına müminelerini nikahla birmeyiniz degen ayette devamı da Allah subhanahu wa ta'ala illetini bayan kıladı ki اُولَٰئِكَ يَدْعُونَ اِلَى النَّارِ Çünkü onlar tozak otuya çakırdı. Fiili bilen, sözleri bilen, hullas yürüştürüşü bilen kafirler nimaga chaqiradi? Dozaq o'tiga chaqiradi ular. Dozaq o'tiga chaqiradi. Shuning uchun ular bilan aralashish, ular bilan muomalada bo'lish juda ham xatar hisoblanadi. Kasani rahimahulloh Bada'us Sana'i kitobida aytadi. Fala yajuz inkahul mu'minati al-kafir. Mu'mina ayolni kofir kishiga nikohlab qo'yish joiz emas deb turib, liqoulihi ta'ala wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Chunki Alloh subhanahu va taolo mushriklarga mu'minalarni nikohlab bermangiz to iymonga kelmagunlaricha degan oyatni zikr qiladi. Keyin so'zini davomida aytadiki, "Vali anna fi inkahil mu'minatil kafira khawfu wuqu'il mu'minati fil kufri" deydi. Chunki mu'mina ayolni kofirga nikohlab beradigan bo'lsak, bunda shu mu'mina ayolning kufrga tushib qolishlik xavfi bor. Kofir bo'lib ketishlik xavfi bor. Li anna zawja yad'uha ila dinihi. Chunki g'oliban er ayolini o'zini diniga da'vat qiladi. والنساء في العادات يتبعن الرجال عادت ayollar erini mazhabida bo'ladi. Er qaysi dinda bo'lsa, g'oliban o'sha dinda bo'ladi. Er qaysi firqadan bo'lsa, g'oliban ayoli ham o'sha firqadan bo'ladi. Mabodo musulmon bo'lsa ham, sufi bo'lsa ayoli ham sufi bo'ladi. Ha? Xullas, ayol kishi erini mazhabi bilan ta'sirlanadi. Shuncha aytibdiki, والنساء في العادات يتبعن الرجال عادت ayollar erlarga ergashadi. إليه وقعت الإشارة في آخر الآية بقوله عز وجل أولئك يدعون إلى النار يعني الله سبحانه وتعالى آيات دوامة منا شنجة إشارة خبترب أولار دوزة خطية دعوة خلشة تب منا شنجة إشارة خبأت لأنهم يدعون المؤمنات إلى الكفر شنك كافر لار أيال لارنا كفر دعوة خلشة والدعاو إلى الكفر دعاو إلى النار كفر دعوة خلشة إسا وش دوزة خطية دعوة خلشة لأن الكفر يوجب النار فكان نكاح الكافر المسلمة سببا داعيا إلى الحرام ديبت دمك كافر كشي مسلمة أيال النكاح يقالش لكي ونه حرام جاء دعوة تخلش لكي صبتنا هذا وأن نص وإن ورد في المشركين لكن العلة وهي الدعاء إلى النار يعم الكفرة أجمع فيتعمم الحكم بعموم العلة فلا يجوز إنكاح المسلمة الكتابية كما لا يجوز إنكاحها الوثنية المجوسية ديت. آياتك حكم مشركلار حقدا كي ينبسيا بو فقط مشركلار جات على خليماس ديت. بلكي حما كافر لرن دوز تشيغ أولاد يعني مؤمنة أيالنا مسلمة أيالنا هر قندي كافر جا نكاحلا بيرمين ديگن ناس تشنر دي. چونك إلات نما مشركة نكاحلا بيرشلك جائز مسلقين إلات أولار دوزه قوتیه چاخر شده دعوت خلاص شد دیابت. اب دوزه قوتیه چاخر شد میتونم شرکلان از یه خاص مس خویم کافر لرن همه سیم دوزه قوتیه چاخرده. چون یک کره هر کنده کافریه مسلمه عیالنه نکاح لپویش لیج جایز مس دیابت. خواه او کتابی بوسن خواه مجوسی بوسن خواه وثنی بوسن فرقی او دیابت. خوب آخری مسئله بیشنش مسئله ایر خاتون نیم بره مسلمان بولب باشکس کافر بولسه نکاح نیفکنی ما بولاد. از بس جایز مس دیدیک. Lekin mabodo orada nikoh bo'lsa-chi, shu muslima ayol bir kofir kishiga tegib ketsa. Hozir eshityapmiz mana, afsuski Tojikistonda tojik ayollarni Xitoylarga berib yuboryapti. Ozgina pul evaziga Xitoylarga berib yuborishyapti. Xitoylar butparas. Buni hukmi nima? Muslima ayolni kofir kishiga nikohlab qo'yilsa yoki aksincha musulmon kishi kitobiy bo'lgan, ahli kitobdan bo'lmagan kofir ayollarga yoki mushrik ayollarga uylangan bo'lsa, uning hukmi nima?
nikohning hukmi nima? Xo'p. Buni bir qancha xil holati bor. Birinchisi, agar boshdan bosh er-xotinni biri musulmon bo'la turib, ikkinchisi kofir bo'lgan holda nikoh o'qilsa, bu nikoh botilligida shak shubha yo'q deymiz. Ya'ni nikoh o'qilayotgan paytda er musulmon, ayol kofir yoki ayol musulmon, er kofir bo'ladigan bo'lsa, bu nikohning hukmi botil. Agar ayol kishi harom ekanligini bilib turib, o'sha Xitoyga bo'ladimi, xullas dinsiz kishiga turmushga chiqadigan bo'lsa, bu aloqa zino hisoblanadi. Bu nikoh emas, bu botil nikoh. Ya'ni nikoh o'qildi nima, o'qilmadi nima, baribir go'yoki nikoh o'qilmagandek hisoblanadi. Ularning orasidagi aloqa zino hisoblanadi. Mabodo farzand tug'ilsa, bo'ladi zino hisoblanadi. Lekin mabodo kimdir bilmadi, kofir kishiga tegishlik harom ekanligini bilmadi yoki nikoh paytida kofirligini bilmasdan tegdi, keyin qarasa kofir ekan, unda hukm nima? Ayol kishi bilmaganligi uchun uzr hisoblanadi. Hukmni bilishi bilan aslo eri bilan birga bo'lmasligi kerak, orasini ajratilishi kerak bo'ladi. Hatto taloq berishga ham ehtiyoj bo'lmaydi, chunki boshdan bosh nikohga o'tmagan. Nikoh bo'lmagandan keyin ham taloq berilmaydi. Demak, orasi mutlaqo ajratib yuboriladi. Demak, bu birinchi holat. Agar boshdan bosh er xotinni biri musulmon, biri kofir bo'lgan holatda nikoh o'qilgan bo'lsa, bilib turib qilingan bo'lsa, bu nikoh botilligida shak shubha yo'q va bu er xotinni orasidagi aloqa zino hisoblanadi. Bolalar bo'ladi zino hisoblanadi dedik. Tug'ilgan bolalar. Lekin bilmagan bo'lsa uzrli bo'ladi-yu, lekin nikoh botilligicha, nikoh botilligida shak shubha yo'q, nikoh botil hisoblanadi, orasi ajratilishi kerak bo'ladi. Ikkinchi holat, agar er xotin islomga kelishdan oldin kofir bo'lib turib nikoh o'qitishgan bo'lsa, keyin birga islomga kelishgan bo'lsa, unda o'sha avvalgi nikoh bo'yicha qolaveradi deyishgan ulamolar. Qaytadan nikohni yangilash shart emas. Nabiy sallallohu alayhi va sallam islomga kelgan sahobalarni nikohlarini qaytadan qaytarib olinglar demagan. O'sha jahiliyatda nikohni e'tiborga olgan deyishgan ulamolar. Lekin sharti, islomga kelgan paytda o'sha ayol bu kishiga nima bo'lish kerak? Halol bo'lgan ayollardan bo'lgan bo'lish kerak. Masalan deylik, bir yahudiy bilan xotini, yahudiy xotini islomga keldi deylik. Shu o'zlarining nikoh bo'yicha qolishaveradi. Qaytadan nikoh o'qitilmaydi deymiz. Illo shu ayol bu erga halol bo'lmagan ayollardan bo'lsa, unda orasi ajratilishi kerak deymiz. Masalan deylik, o'zining xotinini onasiga uylangan bo'lsa, u o'zini mahramga uylangan bo'lib qolyapti. Uni paytda nima qilinadi? Orasi ajratilishi kerak deymiz. Uchinchi holati, agar nasroniy ayolning eri islomga kelsa, ayoli esa o'zini dinida qolsa, bular ham o'z nikohida qolishaveradi. Chunki boshdan bosh musulmon kishi nasroniy ayolga uylanishi joizmi? Joiz. Endi oldin er xotin nasroniy bo'lib, keyin eri islomga kirgan bo'lsa, shu nikohda davom etishi ham joiz deymiz. Boshdan bosh uylanishi joiz bo'lgandek, avvalgi nikohda davom etishligi joiz, agar er musulmon bo'lib, ayol nasroniy bo'lsa deymiz. Tushunarlimi? Lekin aksincha bo'lsa-chi? Ayoli islomga kelib, er nasroniy bo'yicha qolsa-chi? Buni hukmini keyingi holatda bayon qilamiz. Xo'p, 4-chi holat. Agar kofir bo'lgan er xotinni biri islomga kelsa va ikkinchisi kofir bo'yicha qolsa, o'zini o'sha kufr dinida qolsa, yoki musulmon bo'lgan er xotinni biri murtad bo'lib dindan chiqsa, ularning nikoh hukmi nima bo'ladi? Tushunarlimi? Er xotinni ikkalasi ham kofir edi, keyin ikkalasidan biri islomga keldi. Orada din boshqa-boshqa bo'lyapti er xotinning orasida. Qaysi biri bo'lishidan qat'iy nazar, yo eri yo xotini bo'lsin, ikkalasidan biri islomga keldi. Yoki musulmon er xotin yashab kelyotuvdi, ikkalasidan biri dinidan chiqib, masalan murtad bo'ldi deylik, kofir bo'ldi. Yo eri yo xotini. Unda bu nikohni hukmi nima? Buni ikki xil surati bor. Birinchisi, agar nikoh qilishib hali yaqinlik qilinmagan bo'lsa, shu yaqinlik qilishdan oldin kofir bo'lgan er xotinni biri islomga kelsa yoki musulmon bo'lgan er xotinni biri kofir bo'ladigan bo'lsa, unda nikoh shu zahotiyoq orada buzilgan hisoblanadi va er xotin biri bilan ajrashib ketish kerak bo'ladi. Ikkinchi surati, yaqinlik qilgandan keyin bo'lsa-chi, ya'ni
kofir bo'lgan er xotin nikoh qilishdi, nikohdan keyin yaqinligan bo'ldi, biroz muddat yashagandan keyin ikkalasidan biri islomga keldi. Yoki musulmon bo'lgan oilada er xotin biroz muddat yashab keldi, nikohdan keyin hatto orada yaqinlik bo'lgan, ana undan keyin ikkalasidan biri kofir bo'ldi. Uni nikoh hukmi nima endi? Ulamolar aytishadiki, yaqinlik qilgandan keyin shu holat ro'y beradigan bo'lsa, unda iddadan chiqquncha kutiladi deyishadi. Ayolning iddasi tugaguncha kutiladi. Kofir bo'lgan taraf islomga kelsa, o'sha eski nikoh bo'yicha qoladi. Lekin iddadan chiqib ketguncha kofir bo'lgan taraf islomga kelmasa, unda oradagi nikoh buzilgan hisoblanadi. Ya'ni masalan, hozir mushrik bo'lgan er xotinni xotini islomga keldi deylik. Islomga kelishi bilan o'zi eri bilan bir joyda bo'lishi harom. Eri bilan bir joyda bo'lishi harom. Lekin shu zahoti islomga kelishi bilan oradagi nikoh buziladimi desa, yo'q deymiz. Shu zahoti buzilmaydi. Balki ayol kishi to iddadan chiqquncha kutiladi. Eri islomga kelib qolsa, o'sha eski nikoh bo'yicha qolaveradi deyishadi. Lekin iddadan chiqib ketib qolsa, ana endi ayol o'zini ishiga o'zi haqliroq bo'lib qoladi-da, xohlasa avvalgi erini islomga kelishini kutadi, qachon islomga kelsa shu avvalgi eriga tegishi mumkin deymiz, qaytadan nikoh qilib tegadi, xohlasa boshqa erga tegib ketishi mumkin deymiz, xohlasa boshqa erga tegib ketishi mumkin iddadan chiqqandan keyin. Xuddi shunday aksincha bo'lsa-chi, musulmon oila er xotin yashab kelyotuvdi, ikkalasidan biri murtad bo'lsa, masalan ba'zi fatvolarda keladi, er qodiyoniy mazhabiga kirib ketgan bo'lsa, qodiyoniylar mazhabi kufr mazhab. Qodiyoniylar mazhabi kufr mazhab hisoblanadi, chunki ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin kelgan shaxslarni payg'ambarligini da'vo qilishadi. Mirzo G'ulom Ahmadni payg'ambar deb e'tiqod qilishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin payg'ambar keladi deb e'tiqod qilishlik bu kufr e'tiqod. Va shunga ishonib shu mazhabga kirganlar ham kofir bo'ladi. Demak, musulmon oila er xotin yashab kelyotuvdi, keyin eri modomiki o'sha qodiyoniy mazhabga kirib ketsa yoki umuman masalan dinni so'ksa, dinni so'kish bilan dindan chiqadi va hokazo kofir bo'ladigan bo'lsa, unda ayoli nima qiladi? Ayoli darhol eridan ajrash kerak, eri bilan birga bo'lish halol emas deymiz, faqat bu yerda endi kutiladi, bu erga endi qayta biladimi yo'qmi, shu iddasi tugaguncha kutamiz. Ayolning iddasi tugaguncha eri qaytsa, shu o'zining mazhabidan, kufridan qaytib tavba qilib islomga qaytadan kiradigan bo'lsa, unda avvalgi nikoh bo'yicha yashab ketishaveradi. Lekin ayolning iddasi bitguncha ham qaytmaydigan bo'lsa, unda ayol kishi endi boshqa birovga tegib ketishlikka haqqi bor. Endi ba'zi ulamolar shu yerda iddani o'ziga cheklamaydi. Ayol kishi mana shunday holatda avvalgi erini baribir islomga kelishlik umidi bo'lsa, shu avvalgi eri bilan mabodo islom kelsa yashab ketaman degan umidda bo'lsa, iddasidan chiqib ketgandan keyin bo'lsa ham kutadi. Mabodo eri 10 yildan keyin bo'lsa ham deyishadi, islomga qaytadigan bo'lsa, avvalgi nikoh bilan yashab ketsa bo'laveradi deyishadi. Erga tegmagan bo'lsa albatta. Lekin boshqa erga tegib ketgan bo'lsa bo'ldi. Lekin erga tegmasdan shu avvalgi erini islomga kelishini umid qilib kutgan bo'lsa va haqiqatda vaqtlar o'tib mushrik bo'lgan, kofir bo'lgan eri islomga keladigan bo'lsa, o'sha eriga nima qilish mumkin? Qaytishi, nikohsiz ham qaytishi mumkin degan olimlar ham bor. Lekin albatta xilofdan chiqib nikoh o'qitib keyin yashagani afzal. Bunga dalil sifatida shu ikkinchi mazhab ulamolari bunga dalil sifatida Nabiy sallallohu alayhi vasallam qizlari Zaynab radhiyallohu anhoni o'zining eri Abul As ibn Rabi'ga bir qancha yildan keyin nikohsiz qaytarib berdi degan hadislar bor-da. Ba'zi hadislarda 6 yil deb keladi. Ya'ni 6 yildan keyin nikohsiz qaytarib berdi degan hadislar bor. Aniq 6 yilda ayol nimadan chiqib oladi? Iddadan chiqib oladi. Demak, iddadan chiqib bo'lgandan keyin ham nikohsiz qaytib berishligi, demak, ayol kishi hali turmushga chiqib ketmagan bo'lsa, avvalgi eriga qaytishi mumkin nikohsiz ham, agar iddadan chiqib ketgan bo'lsa ham deydigan ulamolar bor. Lekin boya aytganimizdek, ehtiyot yuzasidan nikohni yangilab keyin qaytgani afzal. Shu bilan darsimizni tugatamiz. Subhanakallohu bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk. Imom Ozoy aytadiki, biz juda ham ko'p tobiinlar bor bo'lgan zamonda aytardikki, Alloh subhanahu taolo arshining ustida va sunnatda vorid bo'lgan Allohning sifatlariga iymon keltirardik, deyapti.